Eminemning eng mashhur va eng ma'noli qo'shiqlaridan biri Stan. Ammo siz hech o'ylab ko'rganmisiz, bu qo'shiqda aytilgan voqea haqiqatdan ham bo'lganmi? Bugun biz ushbu dahshatli hikoyaning ortidagi sirlarni ochamiz. Klip syujetida uning bir muxlisi unga 3 marotaba xat yozadi. Lekin xatlar unga yetib bormaydi. Birinchi xatda Stanley do'stona, quvnoq, hayajonli, ikkinchi xatda Stanley jahli chiqib nega javob yo'qligidan norozilik bildiradi. Uchinchi xat esa bu juda og'ir. Stan jinni bo'lib ketgan. Sevgilisini mashinaga bog'lab, o'z joniga va sevgilisining joniga qasd qilmoqda. Nihoyat Eminem xatlarni o'qiydi va javob yozadi, ammo u kechikkan bo'ladi. Ko'pchilik uchun esa bu qo'shiq haqiqiy dars bo'ldi. Stan o'zi kim? Stan o'zini Eminemga o'xshatib, unga obsessiv tarzda maktub yozgan yigit. Eminem o'zi bu haqda nima degan? Intervyularda u Stan obrazini real hayotdagi ko'plab fanatiklardan ilhomlanganini tan olgan. Ya'ni Stan bir kishining hikoyasi emas, balki ko'plab muxlislar ruhi. Qiziq fakt, 2017-yilda Oxford Dictionary Stan so'zini rasmiy lug'atga qo'shdi. Ma'nosi haddan tashqari sevadigan obsessiv muxlis. Eminemning Stan qo'shig'i bu nafaqat musiqiy asar, balki psixologik ogohlantirish. San'atkorlar ham inson, muxlislik esa chegaradan chiqmasligi kerak deb o'ylayman. Agar sizga mashhur qo'shiqlar ortidagi sirlar yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalga obuna bo'ling. Keyingi safar bundan-da kuchliroq sirlarni ochishga harakat qilamiz.